26 haftalik homiladorlik egizak. Homiladorlikning 26 haftasida bachadonning pastki qismi pubisdan 30 cm yoki undan ko'proq ko'tariladi. Bu shuni anglatadiki, u deyarli qorin bo'shlig'ini to'ldirdi, ovqat hazm qilish va nafas olish organlarini harakatga keltiradi va siqadi. Bu tabiiy noqulaylikni keltirib chiqaradi. Endi yuragingiz haddan tashqari yuk bilan ishlaydi. Qon hajmi 60% ga oshdi va o'pkada burilish uchun joy yo'q. Bu nafas qisilishiga olib kelishi mumkin. Uxlash joyini topish juda qiyin. Hatto yostiqlar ham ozgina yordam beradi. Men bilan birga bo'ling. Sayohatning ko'p qismi orqada. Sizning egizaklaringiz hozir 800-850 grammni tashkil etadi. Ular allaqachon to'lib toshgan, ammo hozirgacha ular bachadon atrofida aylanib, taqvimotni o'zgartira olishadi. Ko'pincha egizaklar bilan bolalar to'g'ri yotishmaydi va shuning uchun ular sezarian qilishlari kerak. Maxsus gimnastika chaqaloqlarning holatini qisman ta'sir qilishi mumkin, ammo bunga umid kam. 27 haftalik egizak homiladorlik. Siz yurishingiz qiyin va nafas olish qiyin. Chaqaloqning zarbalari sezgir. Sizning bachadoningiz allaqachon qovurg'a ustiga yotgan. Nima qilish kerak? Ikkita bola ikki barobar og'irlik qilishadi va ular har bir kilogramga yaqinlashishdi. Egizaklarning yarmidan ko'pi muddatidan oldin tug'iladi va shu kundan boshlab sog'liq va farovonlik ehtimoli katta. Ko'p marta homilador bo'lishingizga qaramay, erta tug'ilish taqdirining belgilari odatdagidek bir xil. Bu qorin bo'shlig'idagi muntazam og'riqlar. Ko'pincha bola tug'ilishi amniotik suyuqlikning muddatidan oldin to'kilishi bilan boshlanadi va tezda boshlanadi. Sizga ayirboshlash kartasidan foydalanmasdan uydan chiqmaslik va yolg'iz yurishdan saqlanishingizni maslahat beramiz. 28 haftalik egizak homiladorlik. Ko'p homiladorlik uchun tug'ruq ta'tili avvalroq boshlanadi. Sizga kutilgan sanadan 84 kalendar kun oldin kasallik ta'tili beriladi. Shuningdek, tug'ruqdan keyingi ta'til 110 kun. Ushbu raqamlarni sarhisob qiling. Agar siz ilgari tug'sangiz, tug'ruqdan keyingi ta'tilingiz foydalanilmagan kunlar soniga uzaytiriladi. 28-chi hafta bu erta tug'ilish xavfini biroz tinchitadigan muhim bosqich. Farzandlaringiz allaqachon hayotga layoqatli, ammo siz yetkazib berish hozir boshlangan bo'lsa, ularni uyga olib ketishingizdan oldin ular kasalxonada ko'p kun bo'lishlarini bilishingiz kerak. Egizaklar har bir kilogramdan ortiq vaznga ega va endi dam olish vaqti keldi. Har qanday ayol tug'ishdan qo'rqadi. Homilador ayol esa egizaklardan ko'proq qo'rqadi va bu ajablanarli emas, chunki bunday tug'ish oson bo'lmaydi. Sizga kesari va kesimi taklif qilishi mumkinligini aniqlang.